বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আলহামদুলিল্লাহ আলহামদুলিল্লাহিল্লাযী ফরাদা আলাইনা সিয়ামা শাহরি রমাদান ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা খায়রি খালকিহি মুহাম্মাদ আল্লাযী সান্না আলাইনা কিয়ামা শাহরি রমাদান। রমাদান আয়নিং রোজাসিন তুতমাহলিকনি ফরজ কিলগান আল্লাহ তাআলাগা বিআদাদ হামদু সানালারিমিজ বলসিন। Ramazan ayının keçelerini bedar ötkez mahlukunu sünnet kılgen Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gelse bir hesap salavatı dürütlerimiz bolsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala özeli bir ayet kerimesinde أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. البتة بزدر ذكرنا يعني قرآن كرمنا نازل قدك والبتة أوزمز أنا حفظ حماية قدام السقلي مزدگر بعد سبار. وشبو آية كرماني تفسير ده مفسر لرمز اعتد در كي قرآن كرمي حقيقي اللهنين كلامي اكاليه va mucize ekerliğe mana şu ayeti kerime hem delalet kıladı. Çünkü Kur'an nazır bölgen devur ve mekanını kendi halatı ekerliğini yakışı bilesinler. Dünyadaki en cehalet batkağı batken, dünyadaki en manevi cinayetler avucuge çıkken, en köp hudalilik rivajlengen cöyü, Allah haqidagi mutlaqo tasavvuri yo'q bo'lgan bir xalqni ichidan Alloh taolo o'ziga payg'ambarni tanlab olib, ana shunday jaholat jamiyatini ichida shu bandasiga Qur'onni nozil qila boshladi. Avvalo bitta o'zlari bo'ldilar, sekin-sekin yonlariga qo'shilishdi. Borib-borib 13 yil davomida sanoqligina kishilar, baxtiyor kishilar iymon keltirdilar, Qur'oni Karimni tilovat qila boshladilar. Ammo o'sha atrofdagi minglab odamlar Qur'oni Karimga qarshi, dinga qarshi, Qur'onni tilovat qilayotganlarni iloji bo'lsa, tak tomir bilan yo'q qilib, o'parib, umuman barbod qilib tashlash niyati bor va bir necha marotaba suiqasd ham uyushtirganlar. Ana shunday sharoitda Qur'oni Karimni o'zi mu'min musulmonlar sinoqligina bo'lib, zo'rqa yod olib tashqarida o'qishga qo'rqib turgan bir paytda Alloh taolo shu oyatni nozil qilyapti. Bizni o'zimiz Qur'onni, ya'ni zikrni nozil qildik va albatta buni o'zimiz saqlayapmiz deb, himoya qilamiz deb. Shu oyatlarni mushriklar ham eshitdi. Ular ham bildi va battar ko'proq kurashni boshladiki, demak bu Qur'on shunday bo'lar ekan, u mukammal bo'lmasdan turib umuman tak tomirini yo'qotib tashlashimiz kerak dedi. Qo'lidan kelgan barcha ishlarni qildi, lekin Alloh taolo baribir o'zini va'dasidan chiqdi. Qur'on oxirigacha nozil bo'ldi. Birorta oyatini o'zgartirolmadi. Nafaqat Qur'onni yo'q qilish, balki mu'min musulmonlarni yo'q qilish, balki Qur'oni Karimning bir oyati, bir harfi, bir harakatini ham hattoki o'zgartirishiga qudrati yetmadi. Har qancha urinsin, baribir imkoniyat bo'lmadi. Chunki Alloh taolo o'zining va'dasini ustidan chiqdi. Endi xo'p, shu Qur'oni Karimni saqlashlikni Alloh taolo qaysi yo'l bilan amalga oshirdi? Avvalo to'g'ridan to'g'ri o'zi saqlashi to'g'risida va'da bergan. Qolaversa bunga bu dunyo sababiyat olami bo'lganligi uchun ma'lum bir sabablarni ham vosita qilib qo'ygan. Masalan, Alloh taolo mu'min musulmon bandalarning qalbiga Allohning kalomiga nisbatan shu darajada muhabbat va ixlosni soldiki, uni minglab, hozir kunda esa millionlab mu'min musulmonlar yod oladigan bo'ldi. Yod olganda ham ustozdan eng oxirigacha o'tkazdirib, bir necha marotaba imtihon topshirib, ustoz oq fotiha berib, ijozat ruxsatnoma bergandan keyingina u qori, hofizul Qur'on deb ataladigan bo'ldi. Va bunday insonlar alhamdulillah dunyoda millionlab topiladi. Mabodo Qur'onga dushman bo'lganlar Qur'oni Karim kitobni yondirib yo'q qilib yuboraman deganda ham millionlab mu'minlarning qalbida Allohning karomi buz butunligicha saqlangandir. Ularni hech qachon o'ldirib yo'q qilib yubora olmaydi. Ma'lum bir qismini foizini yo'q qilishi mumkin. Xuddi o'sha davrdagi janglarda bo'lganligi kabi. Masalan, Uhud jangida ham bir necha qorilari yo'q bo'lib ketishgan, vafot etishgan, shahid bo'lishgan yoki bo'lmasa haligi murtadlik jangida
Abu Bakr Siddiq radıyallahu anh'ın devirlerinde bir kançalar murtad bu dinden kayıttı. Ana şu murtadlık cengide aynı sahafızın Kur'an'larının bir neçen onlubları şahidliğin makamına erişti. Ondan keyin bir xavf bo'ldi ki, endi Qur'onni qog'ozlarga tushirib qo'ymasak bo'lmaydi shekilli, bir joyga jamlab qo'ymasak bo'lmaydi shekilli degan ma'noda Alloh Hazrat Umar radhiyallohu anhuning qalbiga soldi va uni kitob nusxasiga holatiga keltirib qo'yildi. Mana endi o'shandan boshlab Qur'oni Karim demak, yaxlit bir kitob sifatida ham saqlana boshladi. Endi nafaqat insonlarning qalbida, balki ularning kitoblarida, ularning qo'llarida ham yuradigan bo'ldi. Bemalol Qur'oni Karimni to'liq yod olmaganlar ham o'shanga qarab turib o'qiydigan, xatm qiladigan va ma'nolarini o'rganadigan daraja ham yuzaga chiqdi alhamdulillah. Mana shunda qilib Alloh subhanahu va taolo mana qariyb 1.5 ming yildan beri o'zini kalomi sharifini himoyasi ostiga olgan va buni har xil sabablar tufayli ta'minlab berayotibdi. O'sha davrda Qur'oni Karim yo'q qilishga bel bog'lagan mushriklarning avlodlari hozir ham yo'q emas. O'sha düşman munofiqlarning avrodlari silsilasi haligacha davom etyapti. Haligacha Qur'oni Karim yo'q qilmoqlik uchun eng rivojlangan ilm fanni egallagan hattoki mamlakatlarning ba'zi bir allomalari, ba'zi bir yetuk mutaxassislari bu borada o'ta puxta reja tuzadigan düşmanlar har qancha kashfiyot qilsalar-da, har qancha ilmiy ish olib borsalar-da, lekin baribir Qur'oni Karimni yo'q qila olmayapti va yo'q qila olmaydi ham va bu narsaga ularning qudrati, imkoniyati ham yetmaydi. Faqatgina qo'pol qilib aytganda chirangani qoladi. O'zini o'zi qiynagani qoladi. Balki o'zini o'zi azob uqubatga duchor qilgani qoladi. Balki nafaqat bu dunyoda balki oxiratdagi abadiy jahannamga sazovor bo'lishdan boshqa hech narsaga erisha olmaydi. Bunday urinishlarni deyarli har bir asr, har bir davr, har bir jamiyatda ham uchratish mumkin. Masalan, bundan birasilar 5-6 yil avval Afrikadagi eng rivojlangan mamlakatlardan biri Liviyaga hujum qilinganda, o'sha Liviyaning rahbari Muammar Kaddafi oyna jahonga chiqib aytdi. Ularga qarshi kurashish ma'nosida mening xalqimda ichida millionta hofizul Qur'on bor dedi. Millionta hofizul Qur'on bor dedi. Va inshaalloh men shu hofizul Qur'onlarimni qo'llariga qurol berib, dushmanga qarshi urushaman dedi. Alhamdulillah urushdi ham. O'zining vatani, hofizul Qur'onlar, olimlarni, bu amallarni va yurtini, vatanini butun vujudi bilan himoya qildi. Va nihoyat biz umid qilamizki, Muammar Kaddafi o'zining vatanini, dini, diyonatini himoya qilish borasida shahidlik maqomiga erishdi. O'sha million qorilarning ko'plari o'sha joyda qirilib ketdi. O'z yurti uchun jon fido qildi. Lekin baribir hozir kunda ham Liviyada urush tinchimayotgan bo'lsa-da, har kuni o'nlab odamlar o'ldirilayotgan bo'lsa-da, baribir Qur'oni Karim o'sha joyda joriy, baribir hofizul Qur'onlar hayot kechirib turibdilar alhamdulillah va Qur'oniy darslar, madrasalar ham o'z faoliyatini yuritib turibdi. Demak, mana shundan ham ko'rinib turibdiki, bundan 15 asr avval Qur'onga bo'lgan dushmanlar qanday harakat qilgan bo'lsa, oradan 15 asr o'tib dunyoning eng rivojlangan mamlakatlar birlashib turib, bittasi emas, bir nechasi birlashib turib yo'q qilib yuboraman deganda ham hech narsaga erisha olmadi. Ma'lum bir begunoh shaxslarni yostiq qurishiga sabab bo'ldi xolos, lekin baribir Qur'oni Karimni yo'q qila olmadi va yo'q qila olmaydi ham inshaalloh. Sababi nima? Sababi avvalo Alloh taolaning o'zi va'da bergan. Qolaversa Qur'oni Karimni yodlaganlarga shunday ulug' ajrlar to'g'risidagi bashoratlar borki, mu'min musulmon borki, Qur'oni Karimni yodlashga albatta moyil bo'ladi, albatta muhabbatli bo'ladi, albatta g'ayratli bo'ladi, ammo buni yodlash hammaga ham nasib qilavermaydi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam "Khayrukum man ta'allama al-Qur'an va 'allamahu" sizlarning eng yaxshilaringiz Qur'onni ta'lim olib turib, uni ta'lim berganlaringizdir deganlar. Qani qaysi ummatman degan inson mana shu eng yaxshi inson bo'lishga intiqmaydi yoki shunga qiziqmaydi. Hammamiz qiziqamiz, ammo kimlardir erishadi, kimlardir esa orzu havas qiladi. Umid qilamizki Alloh ana shu orzu havasi niyati uchun ham shu maqomni inshaalloh qiyomat kunida bersin. Azizlar, o'zi aslida mo'min musulmonlar xaloyiqning eng yaxshisidirlar. Ya'ni siz bilan biz insoniyatning eng yaxshi toifalaridanmiz va bizlarning yaxshilarning ichidagi eng yaxshilari esa Qur'onni ta'lim olganlari, yaxshilarning yaxshilarining yaxshilari esa Qur'onni ta'lim bergan ustozlar bo'lar ekan. Demak, Qur'onni ta'lim berayotgan ustozlar
bir necha barobar daraja yaxshi-yaxshi va yana yaxshilarning yaxshisi desak xato qilmagan bo'lamiz. Alloh taolo dunyoda ana shunday insoniyatning eng yaxshilarining yaxshining yaxshisi bo'lgan muallim, Qur'ondan ta'lim berayotgan ustoz va murabbiylarni son-sanoqlarini molkor bo'lishligini, ularning sifatlari yanada oliy bo'lib, o'zlari yod olgan karomi sharifga to'liqligicha amal qilib bormoqlik baxtini muvaffaq aylasin. Qur'oni Karimga eng qattiq kurashgan tuzum davrlardan biri bizning yurtimizda albatta shuvrolar davri tuzumi desak xato qilmagan bo'lamiz. Qariyb 70 yil 80 yil davomida umuman qorilarni qoldirmaslik uchun harakat qildi. Ommatan qirg'in e'lon qildi. Bir kunda o'zida bir necha yuzlab hofizni Qur'onlarni kallasini tanasidan judo qilib, chala yarim qilgan holda araqlar qazib turib ko'mib yubordi. Shunda ham yurtimizdan baribir qorilarni yo'q qila olmadi. Ana shunday shiddatli Qur'onga qarshi hujum bo'lganda ham dini diyonatga qarshi, iymon e'tiqodga qarshi, milliylik va ma'naviyatimizga qarshi kurash bo'lganda ham baribir xalqimiz Qur'onni qalbida saqlab qoldi. O'sha davrlarda ham Qur'onni ta'lim berdi. O'sha davrlarda ham alhamdulillah yangi-yangi qorilar yetishib chiqdiki, ularni go'yoki toshning orasidan yorib chiqqan gul kabi tasavvur qilsak bo'ladi. Yoki qaqshab yotgan suvsizlikdan yerlari parcha-parcha bo'lib yorilib yotgan cho'lning o'rtasidagi nihoyatda obod bo'lgan bir bog'ga o'xshatsak bo'ladi. Ana shundaylardan biri hozir mana bizning huzurimizda o'tiribdilar. Sizlar bilan bizlarga Qur'oni Karimni boshidan oxirigacha o'qib berishlik uchun qadam ranjida qilib kelgan Alisher qorimiz ham ana shunday toshning ichidan otilib chiqqan haqiqiy gul kabi qorilarimizdan desak muborog'a bo'lmaydi. Chunki bular aynan Sovet xudosizlar davri tuzumi eng taraqqiy topgan paytida, dunyoni titratgan paytida, eng rivojlangan paytida 83-yilda 6 yoshlarda Qur'onni to'liq yod olganlar. Bu narsa go'yoki mo'jiza. Qur'onni o'zi emas, bitta harfi ko'rinib qolsa, Bismillahir Rohmanir Rohim degan, Qur'on Allohu Akbar deb yuziga tortgan inson to'g'risida shubhalanib, uning orqasidan tushib, uni tekshiruvlarga olib, kerak bo'lsa agar mansabidan bo'shatib, kerak bo'lsa surgun qilinadigan bir davrda 6 yoshargina murg'ak bir farzand Qur'onni 30 parasini yod olsa, u qayerda yod oldi u? U qaysi go'shada yod oldi? Qaysi baxtiyor bir manzilda, qaysi baxtiyor bir ustozning qo'lida ta'lim olib shunday hofizul Qur'on bo'ldi? Allohning asrasi shu emasmi? Allohning biz bandalarga bergan ne'mati shu emasmi? Tish tirnog'i bilan dunyoni titratib turgan butun boshli mamlakat, butun kuch-quvvat qorilarga qarshi kurashsa-yu, tag tomir bilan yo'q qilib tashlayman desa-yu, 6 yashar farzandlar hofizul Qur'on bo'lib o'tirsa, hech narsa kelmadi qo'lidan. 80 yil chirandi. Chirangandagi butun kuch-quvvatini, mol-u dunyosini, siyosatdonlarini, bilimdonlarini qancha-qancha kashfiyotchi, ixtirochilarni o'rtaga solib, nima qilib bo'lsa ham Qur'onni bizning xalqimizning qalbidan siqib chiqarib tashlamoqlik uchun harakat qildi va ular ma'lum bir natijalarga erishdi ham, lekin to'liqligicha erisha olmadi, chunki Alloh o'zini va'dasini ustidan albatta chiqadi va chiqqan va bundan keyin ham chiqacak. Qur'onga qarshi kurashganlar esa Sovet tuzumidagi xor bo'ladi. Sovet tuzumidagi zavolga yuz tutadi. O'z-o'zidan yo'q bo'ladi. Bitta qon to'kilmasdan turib dunyoni titratgan imperiya parcha-parcha bo'lib ketmadimi? Hech kimning xayoliga kelmagan edi bu holat. 83-yilda 6 yashar bola hofizul Qur'on bo'ladi deb umuman hech kim o'ylamagan edi. Alhamdulillah. Ana shunday yillarda ham Qur'onni yod oladiganlar chiqdi. Chunki Alloh qalbiga solgan Qur'onning haqiqiy xodimi bo'lganlar, Qur'onga butun vujudini sarflagan, Alloh rahmat qilgan ustozlar yoki hozirda ham xizmat qilib turganlar qayerda bo'lsa-da, 7 qavat yerini ostida bo'lsa-da, baribir o'sha dushmanlarning ko'zini shamg'alat qilib Qur'onni yoshlarning qalbiga soldi. Ularning qalbiga joylashtirdi va ular hofizul Qur'ondan yetishtirib chiqardi. To'g'ri. Ko'pchilik ommatan oshkora bo'lmasa-da, yashirincha holatda bo'lsa ham soldi alhamdulillah. Hozir dunyoning Qur'on yetib bormagan burchagi qolmadi. Dunyoning hofizul Qur'onlarning qadami yetib bormagan burchagi qolmadi. Chunki Alloh buni yodlaganlarga ulug' va'dalari bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan bir hadis sharifda shunday rivoyat qilinadi. Qur'oni Karim Alloh taolaga aytar ekan: "Ya Robbi, mana bu meni yodlagan insonga sarpo kiydir" der ekan. Alloh taolo Qur'onni yodlaganga toj kiydirar ekan, ya'ni marhamat tojini, ikrom tojini kiydirar ekan.
Şunda Kur'an-ı Kerim, ya Rabbim ziyada kıl derken, Allah Teala endi o şey Kur'an diyor deyenge, o şey keramet serfasını kiydirip koyarken, şunda Kur'an sorarken, ya Rabbi bu bendenden sen razı bulgin derken, Allah şu bendesinden razı bularken, şunda Kur'an-ı Kerim o şey bendege yeterken, hani oku tilavat kıl, kötüle ver cennetke, o şey senin ayetini tüketken cöyünde o zihni menzili bulardır yeterken. Mana shunday karomatlarni, bashoratlarni o'qigan mu'min musulmon Qur'onga muhabbati bo'lmaydimi? Mana shunday ulug' maqom martabalarga erishish imkoniyati bor bo'lgan Qur'on yo'lida o'sha insonlarga shunday imkoniyat bor ekan, qani kim Qur'on yo'llashiga qiziqmaydi? Yoki boshqa bir hadis sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Qur'onni yod olgan insonning ota-onasiga, ya'ni uni amal qilib Qur'on yod olgan bo'lsa, shuning ota-onasiga Alloh subhanahu va taolo qiyomat kunida izzati ikrom tojisini kiydirar ekan. Ota-onasi yodlamagan Qur'onni, balki bilmasligi ham mumkin, lekin men bilolmadim, o'qiy olmadim, meni davrim shunaqa bir zamonga to'g'ri kelib qoldi, Qur'onga qarshilik bir davrga to'g'ri kelib qoldi, lekin ixlosim bor edi, imkoniyat bo'lganda o'rganar edim, keyin Alloh bergan farzandlarni shuni yo'lini bir o'rgatayin degan ma'noda ixlos bilan farzandiga Qur'onni ta'lim berdirishi uchun shart-sharoit yaratib bersa va o'g'li farzandi Qur'onni yod olib unga amal qilsa, Qur'onni bilmagan ota-onaga ham qiyomat kunida izzat-ikrom tojisi kiydirilar ekan. Qani mana shunday maqom martabani orzu qilmagan ota-ona bormi? Boshqa bir hadis sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Yuqoli li sohibil Qur'on iqro vartaqi" فَرَتِّلْ كَمَا كُنْتَ تُرَتِّلْ فِي الدُّنْيَا فَإِنَّ مَنْزِلَتَكَ عِنْدَ آخِرَ آيَةٍ تَقْرَوْهَا İmam Tirmizi rivayet kılıyor. Şu bu hadis-i şerifte yeterler. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Kur'an yad olgan insanga nida bularken oku Kur'an'la ve kütarlı bara ver. Sen dünyada kan diye Kur'an'ı okuyan bulsan hu düşündüğü okuyun da kütarlı bara vergin. Qaysi joyda to'xtab qolsang, eng oxirgi oyating qaysi joyda bo'lsa, sening manzilin shu joyda. Bularni jannatda bo'lishi to'g'risi shak shubha yo'q. Jannatga kirib olganlaridan keyin bu nido bo'lyapti. O'qiginda ko'tarilib ketaverdi. Ana endi tasavvur qiling, hammamiz jannatga tushdik-ku. Jannatda o'tiribmiz-ku. Alloh taolo tomonidan shunday nido bo'lyapti. Qani Qur'onni o'qi. Ko'tarilib boraver. Seni oxirgi oyatni o'qigan joyingda seni manziling bo'ladi, deyapti. Qarab turmiz, qorlarimiz ketyapti ko'tarilib. Ko'zimiz ko'rmaydigan darajada yuqorida bular ketib qolyapti. Bizlar ham jannatimiz ammo Qur'onni kam yodlaganligimiz uchun yoki unga bir ozgina beparvo bo'lganligimiz uchun jannati bo'lsa-da jannatning quyi manzilida qolib ketamiz. Jannatning eng shunday ostonasini yonida qolib ketib qolsak, u qorilarning qorlashib ko'tarilib ketayotganlarini ko'rib, albatta ichimizdan zil ketmaydimi? Albatta afsus nadomat qilmaymizmi? Ana endi o'sha joyda Qur'onni qanchalik ko'p yodlagan, unga qanchalik ko'p amal qilganlarning martabalari borib ketaverar ekan. Har kim o'zicha Qur'onni yodlab, tepaga ko'tarilishni boshlaydi. Kimdir 10 ta surani yodlagan bo'lsa, ma'lum bir pog'ona ko'tarilib to'xtaydi, manzili shu. Kimdir 20 ta sura yodlagandir, undan bir oz ko'tariladi. Kim bir pora, kim ikki pora, uch pora, 10 pora va 30 pora. Qarabsizki, har kimni jannatga tushganda o'ziga yarasha, o'zi bilan barobar toifadagilar bilan jannatdagi maqom martabasi belgilanadi va o'sha joyda qoladi. Mana shuning uchun azizlar, Qur'onni ilojini boricha 30 porasini yod olaman degan mu'min musulmon doimo harakatda, harakatda va harakatda bo'ladi. Alloh taolo albatta undaylarni ko'paytirsin. Ustozimiz Muhammad Latif domlani ko'pchiligingiz taniysiz. Shu domla o'tgan yili e'lon ham qildik. 57 yoshlarida Qur'onni to'liq yod oldilar. Men ustozimizdan so'radim. Ustoz, Qur'onni shu yoshga yetganingizda yodlashga nima sababchi bo'ldingiz? Salxon, bir kun o'zi necha marta o'qiganmiz, ko'rganmiz-u, lekin o'sha xorijda yurganimda haligi hadis sharifga yana bir ko'zim tushib qoldi. Qiyomatda bandalar jannatga tushganda shu bir nido bo'lar ekan. Qani Qur'onni o'qiginda, ko'tarilib boraver. O'sha to'xtagan joying seni manziling bo'ladi degan bir nido bo'lar ekan. Endi shuncha shariatni ilmlarini o'qidik-ku, Qur'onni yod ololmadik. Jannatga tushsak-ku, lekin o'sha joyga ko'tarila olmasak, shunday maqomga ko'tarila olmasak, vaholanki yodlashga imkoniyatimiz bo'lsa, ancha-muncha vaqtimiz bor bizni, shart-sharoitimiz bor. Kech shu Qur'onni yodlab qo'yay, toki jannatdagi maqom martabam yuqori bo'lsin, o'sha joyda uyalib qolmayin degan ma'noda yodlashga tushdim deydilar. 57 yoshlarida har kuni bir varaqdan va keyinchalik borib 1.5 varaqdan yodlab boribdilar.
Mana hozir alhamdulillah 58 yoshlarida o'tgan yil ham bu yil ham mana shu Alisher qorimizdek bo'lib xatimga o'tyaptilar. Mana Alloh qalbiga solgan mo'min kishi yoshi 50 bo'ladimi, 60 bo'ladimi? Mana shu bashoratlarga qiziqib, vujudi bilan berilib, Alloh nasib qilsa 80 yoshda ham yodlab qo'yaveradi. Hech bo'lmasa yodlashga harakat qilsa, shu harakatiga nisbatan ham savobini ola beradi. Yodlanmasam, zehnim o'lib bo'ldi, o'qiganimdan foyda yo'q deb qolmasin kerak-da. Azizlar, mana Alloh subhanahu va taolo o'zini karomini saqlashga va'da bergan ekan, va'dasini ustidan qanday chiqyapti? Va albatta chiqacak. Ammo yana takror aytamiz, Qur'onga quyib olsin, Qur'onga qarshi kurashayotganlar, Qur'onni hukmini yo'q qilaman deyotganlar, bunga dushmanlik qilayotganlar faqat o'zini xor qiladi. Faqat o'zini rasvo qiladi. Faqat o'zini xor zor qilib, eng pastki tabaqaga tushiradi xolos. Hech qanday natijaga erisha olmaydi, chunki Qur'on millionlab bandalarning qalbida saqlangandir. Hech qachon qalbini yorib, uni yo'q qilib yubora olmaydi. Dunyodagi barcha Qur'on kitoblarini yondirib yo'q qilganda ham millionlab mu'min musulmonlarning qalbida Qur'on baribir yod. Uni hech qachon yo'q qilishga ularning qudrati yetmaydi va yetmayacak. Allohdan duo qilaylik. Alloh subhanahu va taolo o'z karomi sharifini qiyomat kunigacha saqlayman deb va'da bergan. Albatta va'dasi ustidan chiqacak. Va mana shu va'dasini amalga oshirishiga sababchi bo'ladigan hofizul Qur'onlarimizni Alloh subhanahu va taolo ko'paytirsin. Son sanog'ini yanada ziyoda qilsin. Sifatlarini, ularning xususiyatlarini yanada mukammal aylasin. Jonajon yurtimiz, mustaqil O'zbekistonimizda bo'layotgan yuzlab xatmul Qur'onlarni o'zi dargohida husni maqbul aylab, mana shu xatmul Qur'onlarning barakotlari tufayli jonajon yurtimizni samoviy orozi barofat kulfatlardan o'zi doimo hibzi himoyasi asrasin. Yurtimizda avvalgi asrlarda bo'lganidek hofizul Qur'onlar yurtiga aylantirsin. Yurtimizda avvalgi asrlarda ota-bobolarimiz davrlarida bo'lganidek dunyoga ustozlik qiladigan allomalar, avliyoullohlar, muqarrab bandalarning yurtiga, vataniga aylantirsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin.